Assalomu alaykum, Shuhratbek uz kanaliga avvalambor xush kelibsizlar. Shuhratbek Damaslar ko'paytirib zo'rlaridan deydiganlarga, xudo xohlasa, Damaslar qatoriga keldik. Hozir shu Damas съёмка sini qilib, oyoqqa dam beraylik. Qorinlari ochib, tomoqlarni ozgina ho'llamasak, kecha bog'da ish qilib dori sepganimizga ovozlarimiz shunga do'ng'illamay gapir deydigan akalarimiz ham chiqib qoladi. Dori ozgina tomoqda olib qolibdi, shunga xirillab chiqishi ham mumkin ovozimiz. Akam, buni yili necha dedingiz? 24, toza. Полный шумка. Moshinaga nima kerakli bo'lsa, hamma narsa ayalmasdan qo'yilgan, mehrni shunday chaplab qo'ygan sizlarga mana Damas. Облицовка ni ko'rib turibsizlar, облицовка lar o'zgartirilgan. Oldi лобовой lari butun. To'rtta yumshoq balon taqilgan, qimmatidan archa balonlari, kalpaklari qo'yilib tayyor qilingan. Mana eshigini зазор larini ko'ra olishlar mumkin. Motor, ходовой, коробка da umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas, chunki yili yangi mashina. Даже чехол ustidan shunaqa narsani ham qo'yib qo'yibdi. Bu juda ham yaxshi narsa. To'g'risi, o'zim ham shundan foydalanaman. Odam terlatmaydi, bosh yig'maydi, odam maza qilib ketadi. Oldi eshiklarni ko'ra olishlar mumkin, полный кожа torttirilgan. Salonda linoleum qilingan, полик tashlangan, Li 9 fasonlarda barlar qo'yilgan, rollarga чехол lar. Oldi shunaqa joylariga, torpedalariga кожа taqilgan. Yurgani 18 ming, haloli pok. Chunki yangi, потолок стёкла larga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana sizlarga magnitofonlari hammasi bor. Telefon держатель lariga to'g'ri bor. Xullas, orqalari тонировка da tayyor, qidirib yurganlarga gazini bosib olasizlar, o'rta сиденье holatini ko'rib olishlar mumkin. Полный чехол lar taqilgan. Потолок стёкла lari hammasi joyida. Chaynak, piyodalar, paxta gullilari ham qo'yib qo'yilgan mana sizlarga. Ammo linoleumni ham mashinaga to'g'ri chiqarib, ammo boplabdi. Gapni ochig'i, chunki har xil odam chiqadi, kimdir oyog'ini miyaga qo'yadi, kimdir oyog'ini miyaga tirab ketadi. Даже mana sizlarga защита ham bo'libdi. Va bu tomonlari. Mashina kiraga chiqilmagan. Eshik регулировка lari o'ta go'zal. Qayerdan bilasan kiraga chiqilmaganini deyishlar mumkin, chunki eshik holati aytiladi. Kirada yurgan mashinani eshiklari ochilib yopilaverib, taraqa bo'lib ketadi, izlar tushib ketadi. Manaqa joylar urinib ketadi. Ko'ra olishlar mumkin bu tomonlarini va mana bu tomonlarini. Bu anaqa bo'lib ketgan deyishlar mumkin, lekin yo'q, bu yog'i, bu shunday bitta ximikatini sepasizlar, shunday yursanglar, top toza mashina sizlarga. Mana linoleum, полик, сиденье чехол lar, orqa сиденье holati va oldi holatlar. Tayyoridan qidirilganlarga. Dokumentda muammo yo'qmi? Akam, xohlagan dokumentni chiqarib beramiz. Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Dokumentdan вообще muammosi yo'q. Mashina go'zal holda. Mashina qayerdiki? Mashina, aka, Andijon shaharga. Andijon shaharga. Andijon shaharga variantga beramizmi? 15-20 kunga nasiyasi bor. 15-20 kunga nasiyasi bor. Dokumentdan muammosi yo'q ekan, 15-20 kunga nasiyasi bor. Mashina полный шумка da. Даже mana pollarini ham ko'rib olishlar mumkin. Полный шумка qilib qo'ygan. Gazlarga to'g'ri tayyor. Ha, nechi pul deyapsiz, akam, buni? Buni 7800 kam bor deyapti. 7800 kami bor. Bozor, qo'ni qo'shni nechi pul qilib bermadingiz? 7300 kirishyapti, bermaydi. 7300 ga berilmayapti. Eshitdinglar, 10 kun, 15 kunga puli kutib turiladi, ustiga pul minilmaydi. Mol qo'yimni sotib olay deydiganlarga kutib turiladi. Akamizga bemalol murojaat qilinglar, gazini bosinglar. Mana sizlarga tayyorini qidirib yurganlarga kerak bo'lsa, bir kunda 5-6 marta telefon qilishaveradi. Ukam, menga tayyori kerak deydiganlarga mana sizlarga tayyor. Akalar, 100% шумка. Eshik регулировка lari o'ta go'zal. 24, toza. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan, qimmatidan archa balonlariga to'g'ri. Mana sizlarga. Aka, nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 206. 206. 74 73. 74 73. Telegram, WhatsApplar bor. Bor. Telegram, WhatsApplar bor. Muammosi yo'q. Mana yeriga bosaveramiz. Bo'ldi, akam. Salomat ayting Hoji tog'aga. Qaysi tomondan? Assalomu alaykum. Yuringchi. Qaysi? Manami? Oqmi? 24. 9 ming yurgan, 8800 qancha ham. To'rtta 13 yumshoq balon, шумка si bor, turi полный круговой bor, polida yo'q xolos. Чехол, полик. 90% шумка da. Ha. Mashina tayyor. Tayyor. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan. Gazi bor. Kalpaklarga to'g'ri qo'yilgan. Gazlari tayyor. Dokumentdan muammosi yo'q. Bu dokument. Mashina qayerdiki, aka? Asakaniki. Mashina Asakaniki. Asakanikiga variantga beramizmi? 3 oygacha. Beraveramizmi, aka? Akam, beramizmi variantga? Oz-moz yetmasa bo'laveradi aka. Inson bilan chiqishmasin lekin. Aha. Necha pul bor chiqsin aka bo'lmasa? 3-4 mingga bo'lsa hech emas. 3000, 4000. Kami 3000. narxga. Kelishilgan narxi 3 oyga variantga beradigan bo'lsak, ustiga pul qo'shamizmi, qo'shmaymizmi aka? Qo'shiladi. Bo'lmasa qiziq emas. Ha, eshitdinglar. Sizlar bergan savolni mana egalariga beryapmiz. Oldi eshik holatlari, salonda lo'lim, polik, sini чехол lari, barlari. Nima kerak bo'lsa hammasi qo'yilgan. Потолок стёкла larni bemalol ko'rib olish mumkin. Poldan tashqari qolgan hamma yo'g'i shumkada mana. Lo'lim, домкрат, ключ hamma yo'g'i joyida. Mashinada gap so'z bo'lishi mumkin emas, kamchiligi yo'q. Тонировка da, тонировка zavod aka. Zavod. Тонировка zavodi. Mana sizlarga стёкла ni ko'rsatadigan bo'lsak, bu стёкла holatlari, pollarini ham bemalol ko'rib olishinglar mumkin. Mana потолок стёкла lar. Aka, necha pul deyapsiz aka buni? Aka, puli 74 dan tushib beramiz. 7400 dan tushib beriladi. Ожидания si bor 10 kun 15 kunga. Variantga 3 oygacha o'ynab qo'yaveramiz. Farqi yo'q. Uzog'i 3 oy, 3 oy ekan, gen ham chiqarib beramiz ukan, muammosi yo'q deyilyapti. Telegram, WhatsApp bormi aka? Telegram, WhatsApp va shu boshqa nomerda. O'ziniki bo'lsa aytib bering. 50 lik aka. 50 lik. 303 303 73 10. 73 10. Akamizga mana bemalol murojaat qilishinglar mumkin. 22 qancha yurgan bu? Пробег 64 ming. Пятно. Пятно si qayerda bor aka? Benzin bakda oldi aka. Benzin boshda oldida bor. Mana shu yerda пятно si bor ekan, qolgan yog'i полный toza. Motor, ходовой, коробка lari Ustasiga borib tekshirtirib. tiniq, a? Любой ustasini shuni olib kelasizlar, ko'rsatib olishlar mumkin. Gen ham chiqarib beriladi. Mashina qayerdiki? Asaka. Asakaga variantga beramizmi? Berilaveramiz. To'rtta yumshoq baloni charm холст dan taqib qo'ygan. Yonboshdan sizlarga to'liq ko'rinishi, oldi eshik holatlari. Mana bilan ko'rib olishlar mumkin. Полный кожа torttirilgan, даже крыло ustiga ham tortib qo'ygan кожа. Linoleum полик, сиденье чехол lari, ручной lari, hamma yo'g'i, magnitofonlari. Mana 63 709 kilometr ko'rsatib turibdi. Потолок стёкла lari полный кожа torttirilgan. Dokumentdan muammosi yo'q. Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Mana sizlarga Damas holati. Linoleum полик, o'rta сиденье da ham чехол lari va orqa сиденье da ham чехол lari bor. Bemalol gazini bosib yuborishlar mumkin. Orqa крыло ichki holatlari gazlar qo'yilgan. Muammosi yo'q. Salon orqadan to'liq ko'rinishi, потолок стёкла lar. Bu pol holatlar. Chirigan netgan joyi yo'q, даже kolonkalarga ham montajlar torttirilgan. Shunday kolonkani qo'yasizlar, montajini shunday qilib bemalol yuraverasizlar. Mana sizlarga va bu tomoni. Aka, buni necha pul deyapsiz? 64 kami bor deyapmiz. 64 ming kami bor. Mana sizlarga. Bozor qo'ni qo'shni necha pul qilib bermadingiz aka? Hamma har xil beryapti aka. Hamma har xil 6000 ga beryapti. 6 mingga to'g'ri chiqyapti. Nomerni ayting aka bunga. 50 lik 50 lik 303 303 73 10. 73 10. 6 tepasiga yursa beraveramiz. Ana, eshitdinglar. Keyingisi ham sotiladi, sotiladi. Ko'ryapsizmi? Ikkita yozib qo'ygan, срочно sotiladi. 91 lik 601 95 02. Yili necha? 23 aka. 23 tozami? Toza. Toza. Motor, ходовой, коробка lari. Yaxshi. Мост larda ovoz yo'q. Dokumentchi. Dokument ham qilib berilaveradi. Dokumentdan qilib berilaveradi. Holatida gen, holatida oldi sotdi. Dokumentdan muammosi yo'q. Mashina qayerdiki? Bo'taqaniki. Mashina Bo'taqaraniki. Bo'taqaraga beramizmi? Nasiya savdoga. Nasiyaga bo'lmaydi. Faqat ishlagan. Ozmoz yetmay qolgan joygacha. Ozmozga yo'l qo'yib beradi. 10 kun, 15 kun, 20 kun uzog'i, xudo xohlasa. Mana sizlarga eshitdilar, ma'lumotini olib berdik. Yonboshdan to'liq ko'rinishi. To'rtta yumshoq balon taqilgan. Balonlari почти yangi. Крыло ichki holatlar. Kalpaklar bor yo'qmi? Qalpalar yo'q. Qalpoqlari yo'q ekan va tag qismlari. Mana. Oldi eshigida ichki holat, полный ошибка lari qilingan, кожа tortirilgan, salonda linoleum, полик, сиденье чехол lari, magnitofonlari bor, 52 ming va mana потолок стёкла holatlari hammasi joyida. Ozmoz yetmay qolgan joyiga o'ynab qo'yamiz. 20 kun uzog'i deyilyapti. Linoleum полик, сиденье mana и домкрат ключ, сиденье чехол lari va bu tomonlari, потолок стёкла qismlari. Mana крыло ichki holatlar hammasi joyida. Tayyorini qidirib yurgan akalarimiz bosoringlar mana sizlarga. Va salon to'liq ko'rinishi, oldi сиденье va o'rta сиденье, orqa сиденье holatlari. Потолок стёкла lari hammasi ошибка qilingan. Pollari joyida. Va bu tomonlar. Necha pul deyapsiz aka? 6,5 kamini qilyapmiz. 6,5 ming kami bor. Bozor necha pul qilib bermadingiz? Endi qilishyapti. Endi birinchi bozori sotib olgan aka, xudo xohlasa 10 kun 15 kunga yetmay qolgan joyga ожидания si bor deyapsiz. To'g'rimi aka? Telegram, WhatsApp bormi aka? Yo'q. Nomerga chiqish bor. Bo'ldi. Nomeringizni ayting aka unda. 91lik 91lik. 601 95 95 02 bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Mana bosinglar. Aka, bozoringiz bersin. Mana shu yerda bitta akam bor edi, reklama qilib qo'ying dedi. Akani ham reklama qilib qo'yaylik. Xafa bo'lib qolmasin, akamiz ko'nglini ortib qo'ymaylik. Qaniydi akamiz, qayerga ketib qoldi? Mana shu yerda o'tiruvdi-yu. Mana bo'shab qoldi, aka, keldimda mana. 2022 30 ming yurgan, краска toza ekan. Metan, gaz. Nasiyaga kelishamiz. Nomerlar 90 201 20 07. Nasiya savdosi necha oygacha, aka, endi? 5-6 oy. 6 oymi uzog'i? 1 yilgachi? Uzog'i 6 oymi? Kami bo'lsa naqqa pul naqqa. 6600 bor aytyapmiz. Nasiya savdosiga necha pul bir odam telefon qilsin, aka, unda? 3000 yuboraman. 3000 puli bor odamga eshitdilar, 3000 puli bor. Ko'rdinglar. Mana sizlar 30 ming yurgan Damas holati. Motor, ходовой, коробка larda umuman ishi yo'q. Dokumentichi, aka? Holatini keyin, holatini oldi sotdi. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan, kalpaklari salonni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu eshigini регулировка lari hammasi joyida. Oldi eshikda ichki holatlari va стойка holatlari, salonda линолеум полик, сиденье чехол yo'q, заводской. Mana magnitofonlar, 31 ming yurilgan, потолок, стойка lar hammasi joyida. Mana sizlarga orqalari тонировка da. Bu движение bo'ladigan joylari, mana sizlarga eshik holatlari. Линолеум va bu tomon orqa сиденье holatlari. Чехол i bormi, yo'qmi, akam buni? Чехол i yo'q, mashina turishida. Shu yoqlarni ham so'rab o'taylik. Bu sizlarga orqadan to'liq ko'rinishi. Mana. Variantga 6 oygacha bemalol o'ynab qo'yishinglar mumkin. Muammosi yo'q variantga, faqat uzoq vaqtga emas, 6 oygacha. U degani yarim yil. Потолок, стойка lar hammasi joyida ekan. Mana. Aka, narxga nima deb qo'yay buni xalqqa? 66 kami bor. 6600 kami bor. Bozor, qo'ni qo'shni necha pul qilib bermadingiz, aka, buni? Bugun 63 ga bermadik. 6300 ga berilmadi. Bermaganingizga beraverasizmi kechki bozorda? Yo'q. Ana shunga qo'shilsa beradi. Ana shuni tepasidami? Nomerni ayting, aka. 90lik 90lik 201 201 20 20 07. 07. Telegram, WhatsApp bormi, aka? Ana shuni ichida. Aha. Telegram, WhatsApp bor, akamizga Telegram bor ekan. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Nasiya savdoga 6 oyga kelishlarni boshlanishiga 3000 puli borga. Mana sizlarga ma'lumoti, yana bir bor nomerlari. Bosib yuboramiz. Sizdanmi, aka, bu? Reklama qo'shsak bo'ladimi? 24. 24. 19 ming yurgan. Toza. Motor, ходовой, коробка da umuman muammosi yo'q. Dokumentdan Hozir qo'yadi. Bo'ldi, hozir, aka, съёмка qo'yaylik. Nima deyapti ekan debdi. Adashib ham ketdim. Propandami? Qancha yuryapti, aka, propanda? 400 yuradi. Ha, eshitdinglar? Ana, oldi eshikda ichki holati va стойка lar. Mashina qayerdiki? Mashina Mirobod. Mirobodniki, Mirobodga variantga beramizmi, aka? Yo'q, variantga. Faqat naqdga ham pul zaril. Pul zaril. Mashina olyapsiz boshqa? Yo, qurilishmi? Yo'q, mashina. Mashina olyapti ekan, линолеум qilingan, сиденье чехол lari, orqa eshiklari тонировка da, zavod, mana sizlarga. Faqat tishtirga gaplashamiz, ukam, deyilyapti. Bu сиденье holatlari, mana линолеум полик, hamma yog'i bor. Даже запаска larini ham solib qo'yibdi akamiz. Bu orqadan to'liq ko'rinishi. Faqat naqd kelgan akamiz mashinani almashtiryapti ekan, ukam, nasiya savdo qilib bera olmayman, faqat tishtirga gaplashaman deyilyapti. Salonni orqadan to'liq ko'rinishi, потолок, стойка lari va pol qismlari. Pollarini ham чётко qilib keleylab qo'yibdi. Mana стойка holatlari hammasi joyida. Aka, necha pul deyapsiz buni? 7000 diyor. 7000 deyilyapti. Bozor necha pul qilib bermadingiz, aka? 66 pul. 66 qilib bermadingiz. Kechki bozorga berib yuboramizmi, aka? Qo'shsa beramiz. Jicha qo'shsa, nomeringizni ayting, aka. 93. 93lik 411 411 44 12. 44 12 akamizga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Aka, oz-moz yetmay qolgan joyga 300 400 yetmay qolgan joyiga kelishaveramiz. Eshitdinglar, kelishiladi. Bemalol murojaat qilinglar. Aka, sotildimi? 6000. 6000 ga ketdi. Yili nechi? 24 24 ming yurgan, yomon yurib qo'yibdi-yu o'zing. Mana sizlarga keyingisi. 23 ga 24. 23 ga 24. Bir tomchi краска si yo'q. Bir tomchi краска si yo'q. Top toza. Gaz, suv, свет hammasi Aha. чётко. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi, aka? Dekon. Dehqonsiz. Qayerdansiz, aka? Baliqchi. Baliqchidan 5 topib qo'ying, aka. Baliqchiga variantga beramizmi? Baliqchigami? Ha. Baliqchiga o'ylab ko'ramiz. Mahallangizga, aka? Mahallamizga o'ylab ko'ramiz. Unaqa menga bir qo'shningizga bermaysizmi? Bering variantga. Berishimiz ham mumkin. Telefon qilaversin. Bu yog'i muomalasiga bog'liq aka. Muomalasiga bog'liq. Mana muomalani чётко qilinglar, variantga olinglar. Mana sizlarga. Tomchi краска si yo'q. Yurgani qancha aka? Yurgani 9700. 9700. Gazini bosib qo'yinglar. 10 mingga bormagan. Mana moshinaga nima kerak bo'lsa, hammasi qo'yilgan. To'rt yumshoq balon. Kalpay bir paytlar shu kalpay trendga chiqqan. To'ppa to'g'ri. Hozir ham Ha, shuni pasaytirib tursak aka bizga chunki mumkin emas, o'zi to'g'ri tushunasiz. Oldi eshikni ichki holatlari полный кожа tortirilgan, защитный qilib, salonda лённый полик. Buni nima deyapti buni? Чехол i. Bosinglar mana shu yerga. Mana sizlarga qimmat чётко чехол lardan qo'yilgan ekan. Mashinani tayyorlagan ekansiz aka o'zingizga. Mashina o'ziga tayyorlangan ekan. Barlari, ручной скорость lari, magnitofonlari. Mana bolalar hali 10 mingga yurmabdi. Hali pashsha urishgan успеть qilmabdi bu mashina. Mana hamma yo'g'i joyi. Oldi лобовой lar butun, потолок стёкла lar полный защита qilib кожа tortirilgan. Mana antennalarga to'g'ri qo'yilgan ekan. Orqaga ham xuddi shunaqa полик, лённый, сиденье чехол lari va orqa сиденье holatlari. Lekin лённый ni yomon qilibsiz aka. Лённый ni даже damasi yarmiga to'g'ri ko'tarib yuboribdi akamiz. Чётко qilib mana tozalashga ham, boshqaga ham удобно -da bu. Va bu tomonlarni ko'rib olishinglar mumkin. Даже mana стойка larga ham, bu tomonlarga ham полный кожа tortirilgan. Aka, buni nechi pul deyapsiz? 7,5 mingdan tushib beriladi. Dokumenti nima deb qo'y aka xalqqa? Ген qilib berasizmi? Dokumenti bo'laveradi, hamma dokument. Eshitdinglar. Любой dokumenti gaplashiladi. Baliqchi akalarimiz gazini bosib olinglar. Mana sizlarga baliqchidan kelibdi akamiz. Срочно mashina sotiladi. Aka, nomerni ayting. 94 94 525 525 80 70. 80 70. Telegram bormi aka? Bor. Telegram bor, Telegram bemalol WhatsApp, murojaat qilishinglar mumkin. Bitta raqam yozavering. Bo'ldi aka, ayting. 93lik 93lik 251 251 41 10. 41 10. Aka, bozorlar bersin. Rahmat. Bosinglar aka. Mana akalar ham bosadi, biz ham bosamiz. Ketdik mana endi. Yili necha aka buni? 24, toza. Toza, pashsha urmagan. Mashina qayerdiki aka? Andijon shahardik. Andijon shaharga variantga beramizmi? 3 oyga. 6 oygacha qilib beraman. 6 oygacha gap yo'q aka. Eshitdinglar. Mana sizlarga holati, mashina tiniq va go'zal. To'rt yumshoq balon qo'yilgan kalpaklariga to'g'ri. Oldi ichida ko'rib olishlar mumkin, ochib kelaman. Полный кожа tortirilgan. Mashina 100% шумка da. Mashina 100% шумка da va стойка holatlari. Лённый qilingan. Va bu tomonlari, mana чехол ni bo'lakchasini taqib qo'ygan ekan, barlari, ручной скорость lari mana 55 ming. Потолок стойка holatlari. Mashina tiniq. Akam ген ham chiqarib beramizmi, jigarim? Jigar chiqadi. Ana, xohlasanglar ген qilinglar, xohlasanglar oldi sotdi qilinglar. Nima desa shu bo'laveradi. Eshitdinglar mana. Va mana signal holatlarni ko'ra olishlar mumkin. Даже orqasiga odam ham o'tirmagan shekilli buni, hali ezilmabdi ham. Pollari tiniq holda. Шумка Variantga nechagacha beramiz, chep? 6 oygacha. 6 oygacha 3000 pul bor odamga bemalol mana mashina ketadi. Naqdga nima deb qo'yay buni xalqqa? 69 deng. 6900 kami bor, xudo xohlasa. Qilib beramiz. Oxirashimi qadalgan. Oz-moz yetmay qolgan joyiga 10 kun, 15 kun Chidab turaveramiz. bo'laveradi bu yog'i. 20 kungacha. Bu, chep nomerni ayting. 77 lik. 77 lik. 395 395 37 37. 37 37 nomer ham udar a. Sizdan Mana. chiqsa Bosinglar, eshitdinglarmi? Mana sizlarga tayyor va go'zal. Xudo xohlasa hozir qorin to'xlaylik, tomoqni ho'llaylik. Qolganini обед dan keyin boshlaymiz endi, xudo xohlasa. Ko'rdinglar mashinani holatlarini va narxlarini. Bemalol kommentga yozib qo'yasizlar. Narx qimmatmi, arzonmi? Xudo xohlasa ertangi Buxoroga ketyapmiz. Buxorodan borib съёмка sini qilamiz. Buxoro bozori qanaqa ekan? Va salonlarga kirib chiqamiz. Gazini bosamiz. Kanalga obuna bo'lish, like bosish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Shuhratbek Uz kanali bo'ldi. Gazini bosaveraylik.